Texnika rivojlanayotgan davrda tabiiyki hayotimiz mazmuniga aylanib o'tirgan mana bunday avtomashinasiz tasavvur eta bo'lmaydi. Videoni sarlavhasidan sezib turganingizdek, hozir biz avtosalonga tashrif buyurdik. Navoiy shahrida joylashgan. Xudo xolasa naliching avtomashina bor yoki yo'qligini, keyin to'lov qilganingizdan so'ng avtomashina qaysi muddatda chiqishi, ranglari va har xil politsiyalari haqida batafsil videorolik davomida aytib o'tamiz azizlar. Videolarimiz boshlashdan oldin bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qoling. Xudo xohlasa, keyingi video roliklarimizni sizlarga surpriz tariqasida Lada avtosalon narxlarini tanishtiramiz. Barchaga rahmat, sog'lig'ingizga salomat bo'linglar. Mana YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, Tracker avtomashinasi navbatdagi avtomashinamiz. Ko'rib turganlaringizdek, Bardo V-Swift avtomashinaning ikkinchi pozitsiyasi uchun to'lov 232 million so'm tashkil etadi. Naliching avtomashinani xarid qilasizlar 85% to'lash orqali 197 million 200 ming so'mda. Tracker 2-chi pozitsiya avtomat korobka Redline versiyasi esa 240 million so'mni tashkil etadi. Oldindan 85% to'lov orqali 204 million so'mni to'lab avtomashinani naliching'ga xarid qilib ketishlaringiz mumkin. Ya'ni 85% to'lov amalga oshirilganlaringizdan so'ng 2 soat ichida nomingizga rasmiylashtirasiz va avtosalondan haydab chiqib ketasiz azizlar. Xo'p, avtomashina 2021 yilda ishlab chiqarilgan o'sha Bardo V-Swift'da ko'rib turganimizdek, ichki salon ko'rinishlari xullas o'sha avtomashina komfort. Bir so'z bilan aytganda, ko'p ham tanishtirib o'tirmadim, o'sha barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgani singari. Xo'p do'stlar, davom etamiz. Avtomashina ichki salon ko'rinishlariga to'xtalib o'tadigan bo'lsa, o'sha selektor korobkalari, o'sha mexanika korobkada oldin oyna ko'targichlarimiz va bokovoy oynani regulyovka qiluvchi joystiklar ham avtomashinada joylashgan. Tracker avtomashinasi orqa o'rindiqlarda ham joy yetarli darajada, ya'ni ikkinchi qator yo'lovchilar uchun ham bemalol o'tirsa bo'ladigan yetarli darajada joyimiz bor avtomashina. Bilamiz do'stlar, ko'pchilikning orzusidagi avtomashina Malibu 2 Turbo. Bu avtomashinaning rangi hozirgi kunda zamonaviy ranglardan hisoblanadi, ya'ni Zeus rangi. Bu rang
2021-yildan boshlab ishlab chiqarilmoqda. Zeus o'ziga to'xtalib o'tiladigan bo'lsa, Zeus so'zining tarixi qadimiy Yunonistonda Zeus xudosi, Olimp xudosi Zeus bo'lgan. O'sha Zeus xudosining sharafiga ham Olimpiada o'yinlari o'tkazila boshlangan. Ya'ni olov xudosiga yaqinroq oliy xudo hisoblangan Yunonistonda. Avtomashinaning rangi ham shunga qiyoslangan bo'lsa, ne ajab. Trek turbo avtomashinasi narxi 169 million so'mni tashkil etadi. Avtomashina naliciga xarid qilishlaringiz mumkin. 85% to'lash orqali 313 million 650 million so'mni to'laysiz va avtomashinani aytib o'tganimizdek 2 soat ichida o'z nomingizga rasmiylashtirasiz va avtosalondan haydab chiqib ketasiz azizlar. Xo'p, avtomashina ichki salon ko'rinishlariga to'xtaladigan bo'lsa, 5 ключевой dost bilan jihozlangan. Negadir ichki yopiq ekan, ko'rsatib o'tolmadim. Avtomashina xullas do'stlar, komfort darajadagi avtomashina, ko'pchilikning orzusidagi. Nima deymiz, bizga ham nasib qilsin. Aziz yurtdoshlar, biz Navoiy shahar Amir Temur ko'chasi 2-uy, xo'p, Mo'ljal Asaka Bank Navoiy filiali qarshisida joylashgan avtosalondamiz. Ushbu avtomashina barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgan Trailblazer avtomobili. Buni narxini ko'pchilikka ma'lum, o'sha 398 million so'mni tashkil etadi. 85% to'lab, 308 million 300 ming so'mni to'lab avtomashinani 2 soat ichida xarid qilishlaringiz mumkin. Xo'p, obzorni qora Trailblazer'dan davom ettiramiz, qadrli do'stlar. Avtomobilni baribir bu klassdagi avtomashinalarning meni shaxsiy fikrim qora rangga ko'proq yarashgan bo'lar degan umiddaman. Xo'p, avtomobil 2021-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Nalichaga xarid qilishlaringiz mumkin, aytib o'tganimizdek, o'sha avtosalonga 85% to'lov qilasiz va avtomobilni bemalol yarim soat ichida nomingizga rasmiylashtirib haydab chiqib ketasiz azizlar. Trailblazer avtomashinasiga o'rnatilgan diskalari, balonlari hammasi o'sha yaxshi yumshoq balonlardan qo'yilgan 18lik diska balonlari bilan quyma alyuminiyum disklar bilan zavod tomonidan jihozlangan avtomobil. Parok qismlari ham mavjud. Oyna, bokovoy oynalarimiz o'ziga yarasha chiroy bag'ishlash uchun nikellar bilan jihozlangan. Avtomobilda, xo'p, ichki salonga tashrif buyuradigan bo'lsa, obshivka qismlari o'sha koja materiallar ham va plastik materiallardan ham ishlangan. Ruchkalarimiz xullas holatlari yaxshi, stiklopajamliklarimiz, qulflash, blokirovka qilish funksiyalari va labo oynani boshqarish funksiyalari bilan jihozlangan. Haydovchiga o'rindiq qulaylik yaratish maqsadida ruchka ham qo'yilgan avtosalonga qulay ravishda tashrif buyurish uchun. Deflektorlarimiz ham o'ziga yarasha juda ham bir katta, yaxshi deflektorlardan qo'yilgan monitorlik audio sistemalari, o'sha hamma cruise nazorat, klimat nazorat funksiyalari joylashgan. Rolimiz ham alohida aytib o'tish kerak, koja atrofi qilingan, magnetofonni ovozini pastlash, boshqa funksiyalar ham jihozlangan. Korobka selektorimiz ko'rib turganimizdek avtomat korobkadagi avtomobil, orqa salonlari o'sha yumshoq oppoq kojadan qilingan avtomobil. Trailblazer nima deymiz do'stlar, bizga ham nasib qilsin inshaalloh mana shunday avtomobillarni minib ko'pchilikka nasib qilsin deb qolamiz. Ana do'stlar, Trailblazer avtomobilida ichida o'tiribmiz hozir avtosalonda. Endi xudo xohlasa avtomobillarning skladga tashrif buyuramiz va bu yerdagi avtomobillardan o'sha qaysi avtomobillar borligini ko'rsatib o'tamiz azizlar. Xo'p, bu avtomobillardan Trailblazerda aytadigan bo'lsa 398 million, buni hammasini aytib o'tdik. Xo'p, avtomat korobka va boshqa avtomobillarni xudo xohlasa nashqlatga borgandan so'ng alohida batafsil videolik davomida aytib o'tamiz.
Mana aziz yurttaşlar, sizlarga ishonchli bo'lish tariqasida blok qilingan avtomashinalarning chiqish muddatlari, ya'ni chiqib ketayotgan avtomobillardan videosini qila olib boryapmiz. Aziz do'stlar, bu avtomobilga o'zimni Tohirjonimning avtomobili, avtosalonga mana shu avtomashinani chiqarish uchun aslida tashrif buyurgandik. 2021-yil 4-poyezdga to'lov amalga oshirgandik 24 mart kuni do'stlar. Bugün sana 12 iyun bo'ladigan bo'lsa, avtomobilni 2,5 deyarli 2,5 oy vaqt mobaynida chiqib kelyapti. Navbatdagi avtomobilimiz do'stlar Gentra Elegant Plus, bu ham 2021-yil variant. Ushbu avtomobilga 138,126,000 so'm to'lov amalga oshirilgan. Bu avtomobilda chiqish muddati 2 oy muddatda chiqdi deb egalari tomonidan aytib o'tishyapti. Do'stlar, avtomobilni mana shu akalarimiz o'zining dadajonlariga sovg'a qilishgan ekan. Allohim bizga ham mana shunday dadalarimizga avtomobil sovg'a qilib yurish nasib etsin. Biz hozir do'stlar skladdamiz. Bu yerda avtomobillardan Cobalt o'sha 4-poyezd avtomobillari bor. 2-poyezd Cobalt rusumli avtomobillarga barchamizga ma'lum va mashhur bo'lgandik. To'lov shartnoma xotirchalik vaqtinchalik to'xtatilgan. Avtomobillardan 2-poyezd Cobalt narxi 97,083,000 ni tashkil etadi. Gentra'ning narxi esa Comfort Plus varianti 115,607,000 so'm. Va 124,445,000 so'mlik versiyalari bor. Avtomobillarda bu yerda Spark Optimum Plus varianti 75,706,000 so'm, Elegant Plus varianti 94,538,000 so'm. Kuzov narxlari ham bor. Bu yerda aziz do'stlar, sizlarga qo'ldan kelgancha video sonkalar taqdim qildik degan umiddaman. Sizlar bilan kamina har doimgidek Humoyun O'rinov bo'ldi. Keyingi videoda sog'-salomat ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qilinglar.